salom do'stlar bu kanalimni yangi ochdim bu kanalni ochishdan maqsad xalqimizni hayoti davomida zarur bo'lgan tibbiyot sohasi bo'yicha o'zlaringizni qiziqtirgan savollarga javob topishingiz mumkin va qolaversa tibbiyot talabalariga mavzularni yaxshi va tez o'zlashtirishda yordam berishga harakat qilamiz do'stlar bugun sizlarga xitoyda tarqalgan virus ya'ni koronavirus haqida ma'lumot berib o'taman hozirgi paytda jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy ma'lumotiga ko'ra xitoy xalq respublikasida koronavirusning <laughs> yangi tipining epidemiyasi yuzaga kelgan virus so'zi lotinchadan olingan bo'lib zahar <laughs> degan ma'noni anglatadi hayotning hujayrasiz shakllari bo'lib faqatgina hujayra ichida ko'paya olish xususiyatiga ega ularning asosiy xususiyati zararlangan a'zolar hujayralarida parazitlik qilib ko'payishdir <laughs> koronaviruslar oilasi tarkibiga yetarlicha ko'p viruslar kiritiladi ammo ulardan faqat oltitasi va yangi aniqlangani bilan yettitasi odamga yuqishi mumkin koronavirus infeksiyasining asosan hayvonlardan yuqishi taxmin qilingan bugungi kunda esa ushbu kasallikning odamdan odamga yuqishi ma'lum bo'lgan bu kasallik 1965 ming yilda aniqlangan Wuhan shahrida o'tkazilgan epidemiologik surishtiruv natijalariga ko'ra ayrim kasallangan bemorlar mahalliy dengiz mahsulotlari savdo bozorlarida ishlatganligi ma'lum bo'lgan bu kasallikning inkubatsion davri bir kundan o'n to'rt kungacha davom etadi ya'ni bu davr oralig'ida bemorda hech qanday simptomlar kuzatilmaydi olimlar ta'kidlashicha kasallikka chalingan bir odam o'rtacha bir butun o'ndan to'rtdan ikki butun o'ndan besh kishigacha virusni yuqtirishi mumkinligini aniqlashgan simptomlar haqida aytadigan bo'lsak birinchilardan nafas olish sistemasida o'zgarishlar bo'ladi nafas olishning qiyinlashishi ko'krak qafasida og'riq bosh og'rig'i tana haroratining yuqoriligi yo'tal tana haroratining yuqoriligi va yo'tal ayrim kasallar kasallanganlarda bo'lmasligi mumkin yana bir simptomi bu oshqozon traktida o'zgarish ya'ni qayt qilish diareya kuzatilishi mumkin ko'krak qafasini rentgenografiya xulosasiga ko'ra ayrim holatlarda bemorlarni o'pkalari shikastlangan yangi aniqlangan virus bemorlarda pnevmoniyani keltirib chiqaradi koronavirus infeksiyasi o'rtacha shamollashdan o'limgacha olib kelishi mumkin aynan bemorlar pnevmoniyadan vafot etishadi xitoydagi qurbonlarning ko'pchiligi ko'pchiligi avvaldan sog'ligida muammolarga ega katta yoshdagilari bo'lgan bu virusga qarshi muolaja usuli yoki emlash vositasi hozircha mavjud emas lekin xitoy xalq respublikasida bunga qarshi choralar ko'rilmoqda koronavirus infeksiyasi qayd etilgan davlatlardan kelgan shaxslar uchun eslatma agar koronavirus infeksiyasi qayd etilgan davlatlardan kelgandan so'ng 14 to'rt kun ichida kasallikning alomatlari kuzatilsa zudlik bilan shifokorni uyga chaqirish kasallikni boshqa oila a'zolariga yuqtirmaslik uchun muloqotni chegaralash alohida idish tovoqdan foydalanish foydalanilgan idish tovoqlarni sovunli qaynoq suvda yuvish bemorni parvarish qilayotgan qarindoshlari tibbiyot niqobidan foydalanish va bemor bilan har muloqotdan so'ng qo'llarini sovunlab yuvish kasallik tuzalgunga qadar zarurat bo'lmasa tashqariga chiqishni chegaralash do'stlar Bugünkü ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz ha aytgancha kanalimizga a'zo bo'ling va keyingi qiziqarli videolarimizni ko'rishda davom eting